2 var eken. Yili 2015 yıl. Rastoy gidralike. 1.6 motor. 70 milyon değil. Balona. İstalik temir metanı var. Zapas kasem joyida. Salon. Salon super. Lasetti rol qo'yilgan. Braziliya 50 000 km yurgan. Probek. $70 million deyilyapti savdolashasizlar. Yili 2015 yil. Kraskasi qanday? Kraska yo'q. Kraskasi toza, ha? Petnolari. Petnolari. Mechkar pulti bor, ha? Mechkar pult, Lasetta bor. Richak Malibu. Naqdmi yo varantsiya bo'ladimi? Iloji bo'lsa naqdmi bo'ladi. Xo'sh. Telefon nomeringizni ayting. 99'lik 063 63 28 63 28. Neyse 2 bor eken sotiladigan. Yili 2010 yıl. 1.6 motor super kondisioner. Rangi oq. Assalomu alaykum. Mechkar pulti bor. Video registrator qo'yilgan. Baloni. Salon super. Chiqol qilingan. Lasset sidena qo'yilgan. Rul almashtirilgan. $300 000 yurgan. Rabega halol. Kraskasi qanaqa aka? Petno. Petnosi bor-a? Qayerda? Kapot krilo sinitilda bor. Kapot krilolarda petnosi bor, kraskasi toza. Naqd aka faqat? Naqd. 55 deyilyapti. 55 deyilyapti, endi savdolashadi. Savdolashiladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 90'lik. 568. 768. 77. Cobalt. 2020. Yili. İkinci pozitsiya ekan. 1000 km yurgan probek. Ana baloni ham yangi turibdi hali. Evet. Salondan chiqilgan mashin. Odam bo'ldimi? Saloni super. Hamma joyi yangi turibdi mashinda. 104 million deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Probegini ko'rsatib. 1000 km. Faqat naqdda bu. Ha, naqdda. Ha, 1.5 so'm yetmaganini kutamiz, 10 million, 20 million. Ha. Kelishsa bo'ladi. Yili 2020. 104 million so'm. Telefon nomering nima? 91lik 515 515 43 43 43. Nexia 3 bor ekan, 5 probek. 2020 yil.
yangi mashin salondan chiqqan, shuni haydab ketish kerak. Sensa qo'yilmagan, gaz va sensa qo'yilmagan hali. Baloni. ...95 deyili yaptı, savda oluşasılar... ...geliştirip yaradı. Yangi moyi bilan turibdi. Hidi bilan turibdi. ...95 bilan savda oluşası bo'ladi. 5 Pravek 2020 yıl yangi maşın. Okay, telefon numarası ayta olun. 94'lik 267 77 70. İkinci pozisyon mu? Sonra kamera. Yılı 2017 yıl 72 milyon değil yaptı. Yani savdalaşı benim alın. Kısa böyle adı. 85 bin kilometre yürgen. Salonu şikol kılınıyor. Halatı zür. Aylanı görürüz. Burası oylu. Fazla koştum ya. Salonu. Aka buni faqat narx sotasizmi? Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeringizni ayta oling. 97-lik 694 75 bor ekan. Yili 2013 yil, 1.8 motor, 85 million deyilyapti. Kraskasi toza. Aylanib ko'ramiz. Yüzdalik metan metanı var, temir balon. Yani balonu. Salonu görüyoruz. Süper salon. Mejikari bor, mejikar pulti bor. Mashinda. Trabegi necha aka? 92 ming yurgan. Pozitsiya necha bo'ladi bu? 2-chi pozitsiya. Telefon nomeringizni ayting. 91-lik 910 14-17 bor ekan, sotiladigan. İkinci pozitsiya 105 million deyilyapti. Yili necha aka? 19. Yili 2019 yil. Sastyanisi yangi. Mana baloni ham. Orqadan ko'rinishi. Salon ko'ramiz. Salon super, parda qo'yilgan. Mana oldi. Mana salon ko'rinishi. Bu endi 105 million savdolashsa bo'ladi, bemalol narxda bo'ladi.
Aka telefon nömeringizni aytavering. 97 lik. 841. 841. 8242. 8242. Faqat naqdi. Faqat o'ylayveraman. Variantdan qablasa bo'ladi. Nexia 2 bor ekan yana bitta. Yili 2013-yil super konditsioner. Sonus hatcher ekan. Rangi oq. 55 million deyilyapti. Balon ko'ramiz. Nomeri opqolinadi, berib yuborilmaydi. Faqat mashinani o'zi sotiladi. Saloni super. Chiqol qilingan. Lasetti rol qo'yilgan. 224 000 km yurgan probek. Sidenasi o'ziniki. Magic ara bor. Savdolashsa bo'ladi. Kraskasi qanaqa ekan? Bunda ham petnolari bor mayda-chuda. Bundaqa krilo, slitel, orqa krilosi kelasi. Kapoti, krilosi, slitel va orqa krilosiga petnosi bor. Katta kraska yo'q-da? Yo'q, strashni. Strashni narsalari yo'q. Bu ham naqdi. Nexia 1 yil 2004-yil. Super veskansaner, sonus ekan. 47 million deyilyapti. Savdolashsa kelishtirib beradi. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Bir qo'l haydalgan ekan, bir kishi haydagan. Toza mashina deyapti egasi. Mashinaning baloni, yangi balon. Saloni super. Chiqol qilingan. ...566 000 km yurgan probek. Video registratori bor. Magicar bor. Kraskasi ikkita eshigi kraska bor, petno yo'q. Bu faqat naqdga nima qilasizmi? Faqat naqdga olishiladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 99 lik. 311 14-35. Eksi 2 bor ekan. Yili 2009-yil. Prostoy gidralika. 1.6 motor. Donus. Rangi qora. Baloni. Saloni. Saloni super ekan. Salon ko'rinishi shunaqa. Mana orqalari. Yillik million deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi, yana kelishtirib beradi.
Probeg'e neçe dediniz? 209. 209 bin kilometre yürüyen probeg. Kraskası kanaka? Oldu kapattı. Oldu kapattı, kraska bora. Böldüm. Ama 5 şumke kıyırlar yakılın. Hama joy 5 şumke kıyırlar yakılın. Moşun, kogan joy toza. Böldüm. 100 talik temir metanı borakan. Bunu fakat nakt mı yok, varantısı bulam. Nakta? Ha, gablasi bo'ladi varianti, gablasi bo'ladi. Telefon nomeri zating. 99lik 528 4995. Nexia 2 bor, mana yili 2008-yil, son strambler. Rostoy gidravlika ekan. Yangi bo'yalgan, sariqqa taksiga so'ragan, taksi uchun qidirayotganlarga yaxshi variant. Mana. Buda. Holni tayyor qilingan taksiga. Orqasi metani bor, istalik temir balon. $50 million deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi. Mana baloni. Probeg'i 200 ming yurgan. Salon. Prostoy salon. Ya super salon ekan. Chiqib ikkov aralashgan. Unisan bor. Mejikar bor. Video registrator bor. Oshin yaxshi taksi qilishga. 50 million savdolasi bo'ladi. Variant ham bormi, faqat naqdmi? Bor, faqat naqdda. Telefon nomeri zaten. 90lik. 90lik. 294. 294. 91. 91. 22. Nexia 2 bor ekan, sotiladigan, yili 2008-yil, sariqqa bo'yalgan. Sonus Trambler. Prostoy gidravlika mashin. Metani bor. Xo'sh, mashin tayoq yemagan, udar yeb boshansa bo'lmagan. Faqat bu sariqqa bo'yalgan, taksiga qidirayotganlarga tayyor mashin. Mana baloni. 45 million deyilyapti. Saloni super. Mana. Ko'rishingiz mumkin mana ichlari. Probeg necha aka? Bir ko'rasizmi? Mejikari bor. Probega shu premyerni 2 kurik haydalgan bo'lsa. Buni aka variantga berasizmi, naqd sanasa sotasizmi? Yo, naqd qilgan. Naqd bersa bo'ladi. Telefon nomeringiz aytingiz. 99lik 357 8660 86-83 var ekan, 2018-yil, 75 milyon deyilyapti. Endaqa joyi bor. Bilinadim yo'q, sangina. Orqa stoplar almashtirilgan. Yaxshisiga. Bagajda ochib yubor Bobur. Video registrator bor. Zapaskasi joyida. Yangi. Hmm.
balonlar joyda. Salon super. Mana chol qilingan, qolinglar qilingan. Probegi nechchi? 25000. 25000 kilometr yurgan. Ortalama. Qayerga kraska bor deding? Krilo bilan kapotga bor-da. Krilo bilan kapotida kraskasi bor. Qolgan joyi toza mashin. Mejikari bor. Nechinchi pozitsiya? 2-chi pozitsiya. Faqat narxga sotiladi. Telefon nomerda. 90 bor ekan. Yili 2011-yil. Super bes kansaner. Rapani bor buni ham. 56 million deyilyapti. Savdolasa bo'ladi. 4 ta mexki balon qo'yilgan, yangi. Ana balonlari. Bu ham zapaskan joyiga o'rnatilgan propan. Salon super. Ana oldin ko'ramiz. Moshin radnoy. Amansasi. Chiqoligicha o'ziniki. Bu qanaqa aka kraskasi? Kraskasi toza, petno yo'q a? Petno yo'q. Bu ham naqd sotiladi. Probegi necha aka? 339 ming yurgan kilometr. Yaxshi qaytarilmagan ekan. 90lik 267 07 52 Nexia 1 bor ekan. 45 million deyilyapti. Yili 2005-yil. Donus. Propan a? Propanmi? Propan Fredski zapaskan joyiga. Propani bor. Zapaskan joyiga o'rnatilgan ekan propan. Mana orqadan ko'rinishi. 45 million deyilyapti, yana savdolasa bo'ladi. Baloni. Salon super. Chiqol qilingan. Kimdi? Meni kira qilmoqchi. 454 ming yurgan. O'zi mancha mehnat qilib qo'yibdi mashin. Aka bu kraska petnolari. Bir marta asjist qilingan mashin. Usti pol sepilgan, yuqa qilib. Variant ham bormi aka? Yo'q. Faqat naqta. Kutamiz bir oy. Ha, bir oy kutish mumkin. Shu. Variant shu. Telefon nomeri zating. 90lik 267 07 52. Mana Gentra bor ekan, sotiladigan 2015 oxiri yili. Birinchi pozitsiya Euro varianti ekan. 98 million deyilyapti. Thank you.
zapaskasi joyida yangi turibdi. Ana baloni salonda ham ko'ramiz, mejgari bor. Salon super. Chiqol qilingan. Mana orqalari oyna qo'yilgan. Mejikari bor, video registratori bor. Probegi necha bo'ldi? 60 ming. Nechulagan? 60 ming kilometr yurgan. Aka, kraska petnolari bormi? Yo'q, kraskasi yo'q. Toza mashina. Variant qilsa bo'ladimi yoki faqat naqdi? Naqd. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 531 0151. Mana yangi labo qidirib yurganlarga yili 2019-yil dekabr oyida chiqqan yangi labo tayyor qilingan ishlashga. Mana ichlari ham. Mushqa ko'rsatadigan joyi ham yo'q. Hamma joyi yangi. Mana balonlar. Salonni ko'ramiz. Salon ham yangi. 19 ming yurgan ekan kilometr probegi. Mana video registratori ham bor. 100 million deyilyapti. Savdolashsa bo'ladi, 100 million aytilishi. Bemalol so'rab telefon qilib gaplashasizlar. 99lik 677 677 21 13. Variant ham qilsa bo'ladimi yoki faqat naqdmi? Naqdda. Nexia 2 bor. Yili 2015-yil. Super konditsioner, metan gazi o'rnatilgan. Rangi oq. 70 million deyilyapti, yana savdolashsa bo'ladi. Telefonda bor. Ay 70 million deyilyapti, kami bor. 92 ming kilometr yurgan probeg. Salon super. Chiqol qilingan, poliklar joyida. Lasetsiz yana qilingan. Saloni. Ana sidena laset. Yo'q. Mana 92 ming kilometr yurgan probeg. Mishga tayyorlangan. Mejgarlari bor ekan. Buni kraskasi bormi? Tetnolari bormi? Tetno. Salgina. Mana bu petnolari bor. Qolgan joyi toza, kraskasi toza ekan. Buni faqat naqdmi yo lizing gaplashib bilan varan. Faqat naqdda. Nomeringiz ayting. 91lik 578 8450. Nexia 1, Nexia 2 bor ekan. Sotiladigan yangi. Salafan. Yili 2015-yil. Yangi ko'tarib qo'yilgan mashina, 6000 km probeg yurgan. Mana. Pachka Nexia olmoqchi bo'lganlarga, qidirib yurganlarga zo'r bo'ladi. Zapaskalari yangi turibdi. Chiqarilmagan.
baloni. Salon prostoy ekan. Moshin xachir, sonis xachir. Altı bin kilometre prabeki döptü. 75 milyon değil yaptı. Saudalısı böyle adı. Gidravlikası böyleyken kensaneri yok. Benzinde yuradı yenge. Haçırmış. Kreske yok. Hamecoya tozu. Bunu fakat nakit otası mı ya? Var enten var mı? Telefon numarası da etmeliyim ki. ...599'lik 546... ...65-15... Volkswagen Boracan... Yeli ne çileriz? Yeli 99. Yeli 99 yıl. 50 milyon değil yaptı. Hani üstü açıladı. Kabriolet böyledi. Hani yapıladı. Kabriolet üstü ruşuna açıladı. Yapıladı ya. Fakat ruşuna ya üstü açıladı. Ruşuna ya üstü açıladı. Bana üstü açıladı. Ruşuna ya ne ya? Hani bir açayım ki? Anı balonları. Salon süper. Bunga o'zaro mehr berish kerak, lekin yaxshi mashina. Turishidan yaxshi yashayapti. Mana orqa salon, orqasi denalari. Bir o'taltirib ko'rsatasizmi aka buni? Ha? O'talish qanday? Telefon nömeri buni. 90'lik 335 97 70. Thank you.